Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmatining Facebook'dagi jonli bahsini boshlaymiz. Londondagi studiyada bugun men Rustam Qobil. Bugungi mavzumiz: O'zbekistonga borsam meni qamashadimi yoki yo'qmi? Umuman, bormoqchi bo'lsam O'zbekistonga meni kiritishlari mumkinmi? Mening u yerdagi himoyam uchun huquqiy asoslar qanchalik? Xuddi mana shu savollar atrofida. Ma'lumki, o'tgan chorak asr davomida 100 minglab o'zbekistonliklar iqtisodiy va qisman siyosiy sabablar bois mamlakatni tark etishgan va bugun dunyoning ko'plab mamlakatlarida yashashadi. Lekin juda ko'plab insonlar O'zbekistonga qaytib borsam qandaydir qonunbuzarlik yoki boshqa bir gumonlar bilan meni hibsga olishlari, terrorda ayblashlari yoki boshqa bir jinoyatlarda ayblab qamashlari mumkinmi degan xavotirdalar. Va bugun o'nlab o'zbekistonliklar qanday qilib vatanga qaytish mumkin degan savolga javob topolmay yuribdilar. Ayni paytda so'nggi yillarda yangi prezident Shavkat Mirziyoyev xorijdagi o'zbekistonliklarni yana vatanga qaytarish va ularning vatan bilan rishtalarini hech bo'lmasa tutib turishga harakat qilishini aytdi va chetdagilar O'zbekistonga qaytishlari mumkinligini bildirdi. Lekin shunga qaramasdan juda kamchilik bugun O'zbekistonga qaytmoqda. Buning sabablari qanday va nima bo'lsagina o'zbekistonliklar yana O'zbekistonga qaytishlari yoki kelib ketishlari mumkin? Bu savollarga javob topish uchun o'tgan yaqin tariximizning so'ng bir necha yillari davomida O'zbekistonni tark etgan, demak, hozir Turkiyada istiqomat qilayotgan sobiq muxolifatchi, siyosiy muxolifatchi Namoz Normo'minni suhbatga taklif qildik va shu bilan bir qatorda atigi, demak, 10 yilcha avval O'zbekistonni tark etgan Akmal Andijonini suhbatga chorladik. Akmal Namoz aka, demak, vaqt ajratganlaringiz uchun juda katta rahmat. Demak, sizlar bilan suhbatni boshlashdan oldin bir necha misollarga to'xtaladigan bo'lsak, ma'lumki, prezident Mirziyoyevning vatanga qaytishni rag'batlantirish e'lonlari ortidan ayrim o'zbekistonliklar qaytishdi. Lekin ular Toshkentdayoq hibsga olindilar va ustilaridan jinoiy ish ochildi. Bu esa boshqa o'zbekistonliklarni qo'rqitib qo'ydi. Lekin shunga qaramasdan baribir vatanga qaytaman deyotgan o'zbekistonliklar hali hamon javob ololmayotganliklarini aytishadi. Masalan, hozir Kanadada istiqomat qilayotgan asli buxorolik sobiq parlament a'zosi deputat Nasrullo Said bizga o'z hikoyasini aytib berdi. Nasrullo Said 2005-yil Andijon voqealari ortidan, demak, bu voqeaga bag'ishlangan Dadaxon Hasanovning ashulasini eshitganim bois men O'zbekistonda ta'qibga tutildim, deb aytadi. Uning bildirishicha, xuddi aynan faqat ashula eshitgani sababli kuch tizimlari uni qamash bilan tahdid qilishgan. Shundan keyin Nasrullo Said Qirg'iziston orqali Kanadaga borib boshpana topishga majbur bo'lganini aytadi. Uning oilasi hamon O'zbekistonda, lekin Nasrullo Said so'nggi yillarda qilayotgan bir necha murojaatlarga qaramasdan hamon vatanga qaytalmayapti. Keling, sobiq deputat Nasrullo Saidning hikoyasini ko'raylik. Va mana Kanadaga 2007-yil kelgan bo'lsam, hozir mana 12 yildan beri Kanadada istiqomat qilyapman. Lekin shu davrda ham bir necha marta o'sha Respublika Milliy Xavfsizlik komitetiga, Bosh prokuraturaga, Oliy Majlis Senatiga, keyin mana shu yilni o'tgan yilni aprelida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni portaliga xat jo'natib, bu haligi absurd, ya'ni qo'shiq eshitdi deb qo'zg'atilgan jinoyat ishini to'xtatilishini, harakatdan to'xtatilishini so'radim. Lekin mana bu iltimoslarimga qaramasdan Milliy xavfsizlik qo'mitasi menga mana ustimdan 159-chi, 244-chi, 216-chi va yana bitta bir modda 225-chi moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganligini va men albatta tergovga tortilishim, mahkamaga tortilishimni tinmay takrorlab javob beradi. Men shuning uchun bunaqa aqlga sig'maydigan, ya'ni qo'shib eshitdi, birovni ashulasini eshitdi deb bir kulgili ayblar bilan shundan vatandan uzoqda yashayotganim uchun juda ham achinaman. Chunki bunaqa narsalarga odamlar bironta mamlakatda ta'qib qilinmaydi. Men bu bilan Kanadada bir qiynalib ketdim yo hayotdan bir kamchiligim bor deyotganim yo'q. Hamma narsa yetarli, uyim bor, joyim bor, lekin
bola chaqam O'zbekistondaman. Bu yerda shuncha murojaatlarga qaramasdan bir bu narsaga hukumat deyarli e'tibor qaratmayapti. O'ylaymanki, endi mana respublikamizda vaziyat birmuncha yaxshi tomonga o'zgaryapti. Prezidentimiz juda yaxshi qarorlar chiqaryapti. Endi mana shu narsaga ham e'tibor qaratib mamlakatni, xalqni, butun dunyo hamjamiyati oldida sharmanda qilmaydi. Ya'ni qo'shiq eshitdi deb odamlarni mahkamaga tortmaydi deb men o'ylayman. Endi shundan umid qilaman. Demak, mana aslida buxorolik sobiq deputat O'zbekistonga qaytmayotgani, chunki qaytadigan bo'lsa uning ustidan jinoiy ish ochilganini aytmoqda. Namoz aka, mana siz Nasrulla Saidning hikoyasini eshitdingiz. Sizning nazaringizda bu qanchalik bugun xorijdagi siyosiy boshpana topgan o'zbekistonliklarga xos va taalluqli bo'lgan holat? Qanchalik bu holatni umumiy deb atash mumkin? Assalomu alaykum. Umumiy deb aytaman albatta, chunki o'zingiz ham aytdingiz, mana bu hukumat almashgandan keyin Shavkat Mirziyoyev mana 20 oygacha bo'ldi prezident bo'lganiga. Ko'p islohotlar qatorida shu narsalar aytildi. Endi Amerikaga borganda aytdi prezident kesin tashqarida yurganlar deb. Keyin bir qarori ham chiqdi shekilli, O'zbekistonning kelajagini xorijdagilar bilan birga quramiz degan va boshqa bayonotlar berildi, lekin amaliy ish bu yerda kam bo'lyapti va siz aytganingiz kabi ba'zi muammolar ham bor. Muammosi bo'lmaganlar ham bor, qaytib borib vatanda yashab ketganlar ham bor. Hozir bizning kutayotganimiz, demak, bu ishning bir qonuniy huquqiy doiraga olib kelinishi, hukumatning yoki bo'lmasa parlamentning bir qarori bilan bizni o'sha qonunlarimiz, huquqlarimiz himoya qilingan holda vatanimizga qaytarish choralarining ko'rilishi bizning talabimiz shundan iborat. Demak, huquqiy masalalarga hali yana qaytamiz bahsimiz davomida. Namoz aka, lekin mana sizni o'zingiz ham murojaat qilmadingizmi? Aynan mana shu vatanga qaytib borish va ishlash borasida yangi prezident Shavkat Mirziyoyev qudratga kelgandan keyin. Men murojaat qildim Turkiyadagi Anqaradagi O'zbekistonning elchixonasiga. 2 hafta oldin borib, shaxsan Alisher Azizxo'jayev bilan men uchrashdim. U kishi juda yaxshi qabul qildi. Mening hujjatlarimni, pasportimning kopiyalari olingan, lekin hanuzgacha javob berilmadi. Hech qanday javob bo'lmadi. Men bu javobni kutyapman, ijobiy javob kutyapman, to'g'risini aytganimda. Nega mening yoki bo'lmasa mana Nasrulla Said, boshqa do'stlarning siyosiy muxolifatning O'zbekistonga qaytishi mana bu huquqiy doiralarda ularning shu hayotlari, faoliyatlari kafolatlangan holda qaytsak, O'zbekistonning ham ichkarida ham tashqarida obro'yi ortadi, davlatning obro'yi ham ortadi. Ya'ni O'zbekistonga bo'lgan ishonch xalqaro maydonda kuchayadi. Biz faqat o'zimizni o'ylayotganimiz yo'q, vatanimizni, davlatimizni ham o'ylayapmiz. Biz borsak, mana shu tinch niyat bilan, yaxshi bir konstruktiv ijobiy muxolifat g'oyasi va niyati bilan bormoqchimiz. Ha, demak, Namoz aka, Normumun va demak Nasrulla Said siyosiy muxolifat va sobiq deputat ayni paytda nafaqat siyosatga daxldor bo'lgan, oddiy iqtisodiy sabablar bilan ham chiqib ketgan insonlar, qaytishga qo'rqib turgan holatlar oz emas. Akmal Andijoniy, demak Akmal, siz atigi bir necha yil oldin, deylik 9 yil avval chiqib ketgansiz. Qaysi sabablar bilan chiqib ketdingiz va hozir O'zbekistonga qaytishga harakat qilyapsizmi? Assalomu alaykum. Men bundan 9 yil oldin Rossiyaga ish izlab chiqqan odam edim. Meni arkamdan qidiruvga bergan. Shu sabab bilan O'zbekistonga qayta olmadim. Bu 9 yil davomida juda ko'p harakat qildim. O'zbekistondan bir advokatlar bilan maslahatlashib ko'rdim. Ular qaytishni maslahat bermadi. Biz seni himoya qilamaymiz dedi. Ya'ni men shu advokatlarga murojaat qildim. Oxirgi paytlarda hattoki vazirlik darajasidagi odamlar bilan bir muloqot qildimki, qaytishdi. Ular ham xuddi shu yerga qaytgin deyaptida, lekin baribir qaysidan huquqiy tomondan baribir aeroportni o'zidan qo'limga kishan solib, xuddi Nurullo odamlarni olib ketganda olib ketilishini aytishdi. Nima uchun? Ya'ni sizga nisbatan qandaydir jinoiy ish yoki gumon ilgari surilyapti. Qidiruv, xuddi shu qidiruv 10 minglab odamlarga e'lon qilingan qidiruv hali ham turibdi, uni olib tashlashmaydi. Qanday ayb, ya'ni qanday ayblov qo'yilmoqda sizga? Menga 244 ni qo'ygan, ya'ni konstitutsion tuzumga tajovuz va konstitutsion tuzumni og'darish uchun diniy ekstremistik tashkilot tuzish. Siz qanday faoliyat bilan mashg'ul bo'lgansiz bu uchun? Men hech qanday faoliyat bilan mashg'ul bo'lmaganman. Undan oldin 2002-yili
shu diniy ayblov bilan diniy ekstremistlik deb 159 bilan qamalib chiqqanman. Amnistiya bilan chiqib keyin Rossiyaga ishlagani keldim. Hozir hatto o'zim ham bilmayman menga nima sababdan bu nimani qo'ydi arqamdan qidiruv bergan men o'zim bilmayman hech kim javob berolmaydi. Men bunga harakat qildim O'zbekistondan javob izlashga. Lekin mana so'nggi yilning o'zidayoq Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda qora ro'yxatda turgan 12 mingdan ziyod fuqaroning 16 mingi qora ro'yxatdan chiqarilganini aytdi va bunga juda ko'pchilik ishonmoqda hamda juda ko'pchilik odamlarda qandaydir umid paydo bo'lgan. Ya'ni 17 ming odamning 16 mingi qora ro'yxatdan chiqarilishi bu albatta juda katta son, lekin ularning ism familiyalari hali hech joyda aniq emas. Akmal, siz mana shu qora ro'yxatdamisiz, chiqarilganmisiz, uyingizga kelishganmi, qaytsin deb aytilganmi? Bu orada biror narsalar ma'lummi? O'zbekistonda uyingizga doim kelib turishdi, uydagilar chaqirib turibdi, chaqirishyapti. Lekin hozirgi kunda ham shu Shahrixon shahar tumanidagi militsiya bo'limida meni rasmim qidiruvdagilar qatorida turibdi. Lekin kim sizni chaqiryapti unda, masalan, siz qidiruvda bo'lsangiz, kesin tegishmaymiz deb. Ular, ya'ni terror bo'limining boshlig'i Shahrixon, ular niyati yaxshi, men bilib turibman, lekin huquqiy tomondan menga qidiruvda bo'lganimdan keyin baribir O'zbekistonga borsam qo'limga kishan urib olib ketishi aniq-ku. Buni o'zlari ham tan olyapti. Ya'ni sen O'zbekistonga ham yetib kelolmaysan, sen birinchi aeroportda degan gapni o'zlari ham aytyapti. Lekin xuddi shu narsa absurd holatki, O'zbekistonga chorlayaptida, lekin aslida olganda hozir huquqiy tomondan bizni qaytishga hech qanday imkoniyatimiz yo'q. Biz qidiruvdamiz. Birinchi aeroportda ham ushladi, chunki biz qidiruv xalqaro qidiruvdaman meni. Namoz aka, demak mana Akmaljonning hikoyasini eshitdingiz. Albatta Akmaljon o'ziga nisbatan qidiruv e'lon qilinganini va muayyan moddalar bo'yicha ayblov ilgari surilganini aytmoqda, lekin juda ko'pchilik o'ziga qandaydir ayblovlar ilgari surilyaptimi, biror bir modda bo'yicha ayblanyaptimi, bu haqda hech qanday ma'lumotga ham ega emas, hattoki qanday faoliyat bilan mashg'ul bo'lganini ham va nima uchun ayblashayotganini ham bilmasligini qayd etishadi. Mana siz huquqiy asoslar haqida gapirdingiz. Bu qanday huquqiy asoslar bo'lishi kerak? Ya'ni o'zbekistonliklar, xorijdagi o'zbekistonliklar yana vatanga qaytib borishlari uchun qanday huquqiy asos istashayapti? Men shuni aytmoqchiman, mana kecha xabar tarqaldi, Samarqand viloyati hokimi u yerdagi MXX prokuratura kelaveringlar qamaymaymiz degan bir ishonchli bir jurnalist bularni yozdi O'zbekiston hukumatiga yaqin matbuotda. Ikkinchisi, bizga Andijondan shu bizning tashkilotimizda Zuhriddin degan ukamizga, mas'ulimizga telefon qilgan hokimiyatning o'sha ichki ishlar boshqarmasidan. Bular faqat yaxshi chaqiriqlar, yaxshi da'vatlar, lekin huquqiy deganda hukumatning yoki parlamentning bir qarori bo'lishi kerak va o'sha yerda aytilishi kerak bu yerdagi siyosiy muxoliflar yoki boshqa muxoliflar, ularning demak hayoti, ularning xavfsizligi ta'minlanadi, faoliyatining ikkinchisi faoliyatining demak xavfsizligi ta'minlanadi deb. Chunki men borsam, men bir siyosiy muxolifman, siyosatchiman, o'sha o'zimning sohamda davom ettirishni istayman. Ya'ni O'zbekistonning siyosiy islohotlariga o'zimning hissamni qo'shishni istayman. Ya'ni bu yerda O'zbekiston albatta bir taraqqiyot deylik, bir ashkosini olgan bo'ladi agar shu muxolifat borib, shunga tinch muxolifat borib. Lekin buning uchun o'sha konstitutsiya doirasida, O'zbekistonning konstitutsiya doirasida qanday aytilgan bo'lsa, erkinliklar, inson huquqlari va fikr, matbuot deylik erkinligi, shular asosida bularning hayotining va faoliyatining demak tinchligi ta'minlanadi, xavfsizligi ta'minlanadi degan hukumatning yoki parlamentning qarori bo'lishi kerak deb o'ylayman. Namoz aka, lekin ayni paytda turli iqtisodiy va yoki hatto boshqa jinoyatlarni qilib O'zbekistondan chiqib ketgan odamlar ham oz emas. Masalan, juda ko'plab o'zbekistonliklar, balki yuzlab o'zbekistonliklar Afg'oniston, Pokiston va hatto Eron hududlariga o'tishgani aytiladi. Yaqin Sharqqa borishgan, islomiy davlat saflariga qo'shilib jangarlik bilan mashg'ul bo'lishgan, iqtisodiy jinoyatlarni qilib xorijiy o'lkalarga qochib ketganlar borligi aytiladi. Ya'ni barchani birdek af etadigan bo'lsa u holatda, demak jinoyatchi ham keyin jinoyat uchun jazodan qutulib qolmaydimi? Ya'ni buni bunday holatlarni sizni nazaringizda qanday hal qilish kerak? Ya bu yerda baribir borayotganda shaxslar boradi, ya'ni umumiy bir qaror chiqqanda ham shaxslar boradi, ya'ni har bir shaxsning o'zining deylik delosi bor, ishi bor.
masalan men siyosiy muxolif bo'lsam, mening hech qanday bir na shiddatga aloqam bor, naki bo'lmasa iqtisodiy jinoyatga hech bir huquqiy jinoyatga aloqam yo'q. Men faqat muxolifman. Mening ishim shu ma'noda ko'rib chiqilishi kerak. Ammo lekin siz aytayotgan iqtisodiy jinoyat qilgan yoki huquqiy jinoyat qilgan bo'lsa, ular alohida ko'riladigan. Lekin bu yerdagi birinchi masala mana shu xorijda yurgan, siz yuz minglab deyapsiz, men millionlab, ya'ni eng kamida 5 million deb bilaman. Bular har xil insonlar, siyosiy ham bor, diniy ham bor, iqtisodiy masalalar bilan chiqqanlar bor. Umumiy bir qaytishning yo'li ochilishi kerak. Oldin bir umumiy faqat da'vat emas, shuning qonuniy huquqiy tarafi demak ishlab chiqilib e'lon qilinishi kerak. Undan keyin shaxslar masalasida alohida alohida ko'rilsa bo'ladi. Ichki ishlar vazirligining o'sha izlash qidiruv bo'limi, mana bu internetda sayti bor, istaganlar ko'rishi mumkin. Mana hatto shunday bo'ldi, kecha e'lon qilindi, o'sha demak iqtisodiy masalada qidiruvda bo'lgan kishi soliq demak qo'mitasi raisining o'rinbosari qilib saylandi. Ya'ni bularni tushunish qiyin, ya'ni hukumatning bu yerda hali aniq bir pozitsiyasi va aniq bir siyosati yo'qligiga dalolat deb bilaman men bu gaplarni. Demak, yana shu jihati borki, juda ko'plab o'zbekistonliklar turli sabablarga ko'ra O'zbekistonga borishdan qo'rqishadi. Masalan, deylik, ayrimlar aver, ya'ni yoki chiqish vizasini ola olmaganliklari tufayli O'zbekistondan, demak, boshqa MDH davlatlariga chiqib, u yerdan xorijga ketishga majbur bo'lganlar va bugun endi vatanga qaytib borishdan qo'rqishadi, chunki 223 modda bo'yicha Jinoyat kodeksining ular javobgarlikka tortilishi mumkin. Bu hatto qamoq jazosini ham ko'zda tutadi. Boshqa holatlarda esa o'zbekistonliklar, masalan, yaqin atrofda mahallalarda yoki shahar qishloqlarida kimlarningdir, demak, Rossiyada ishlab borgandan keyin yoki Turkiyada ishlab borgandan keyin u yerda qiyin qistovga tutilgani, tergov qilingani va yoki hatto qamalgani, hibsga olingani haqida xabarlarni eshitgandan keyin borgandan keyin yana boshlariga shu ish tushishi mumkin degan hadiktalar va bu ham bugun juda ko'plab nafaqat yosh erkaklarni, hatto xorijdagi o'zbekistonlik ayollarni ham, yoshi katta bo'lgan odamlarni ham vatanga qaytsam nima bo'ladi degan xavotir iskanjasida tutib turibdi. Akmal, mana sizga qaytadigan bo'lsak, Namoz aka, Normuminning demak fikrlarini eshitdingiz huquqiy asoslar haqidagi. Mana siz hozir O'zbekistonga qaytishni istaysizmi va yoki qanday holatda qaytishingiz mumkin Andijonga? Akmal. Demak, texnik sabablarga ko'ra, demak, hozir Akmal Andijoniy bilan aloqamiz uzilib qoldi. Namoz aka, Normuminga yana qaytamiz. Namoz aka, demak, sizning nazaringizda huquqiy asoslar deganda, demak, konstitutsiyada o'zgartirish kiritishni aytayapsizmi yoki parlamentda qandaydir xorijdagi o'zbekistonliklarni muayyan bir harakatlar yoki amallar uchun kechirish nazarda tutilyaptimi va yoki umuman qandaydir ma'noda, demak, muayyan qonun buzilishlar bo'ladigan bo'lsa, agar ular kichik bo'ladigan bo'lsa, ulardan voz kechish zarur deb bilasizmi? Yo'q, men aytdim, mana mavjud konstitutsiyaning o'zi ham bu yerda yordam berishi mumkin. O'sha yerda inson huquqlarining, o'sha so'z, matbuot, inson huquqlarining saqlanishi, u yerda yaxshi moddalar bor. Shular asosida hukumat yoki parlamentning, oliy majlisning bir qarori bo'lishi kerak. Nimaga? Chunki tashqarida, xorijda yurganlar o'zi bir katta masala hozir. Bir tushuning, 5 million hukumat zotan prezidentning qarorimi men hozir yaxshi yasay olmayapman. O'zbekistonning kelajagi xorijdagi o'zbekistonliklar bilan birga quriladi deyildi. Bu juda katta gap, juda muhim gap. Endi shuni o'sha aniqlashtirish kerak. Chunki xorijda yurgan har xil inson bor, tadbirkorlar ham bor, iqtisodchilar, tijoratchilar bor, shu bilan siyosiy, diniy sabablar, bularning hammasi uchun umumiy bir qoida, qonun yoki bo'lmasa qaror qabul qilinishi kerak. Bu insonlarning O'zbekistonga kelishiga yo'l ochildi deb. A keyin o'sha deylik shaxslar masalasiga kelgan paytda shaxslar o'sha murojaat qiladi. Mana shu qarorga ko'ra men murojaat qilyapman deb, o'shanda ularga javob berilishi mumkin agar muayyan jazosi bo'lsa. Lekin bular istisnoiy shaklda bir deylik qancha kishi, bir necha yuz kishi bo'lishi mumkin 5 milliondan. Lekin normal munosabatlarni tiklash xorijdagilar bilan O'zbekistonning o'zi uchun juda katta ahamiyatga ega. Men boya aytdim, ayniqsa muxolif tushunchadagi insonlarning borishi O'zbekistonning ham ichki ham tashqi obro'yiga juda katta musbat hissa qo'shadi. O'zbekistonning ochiq davlat bo'lganligi, shaffof davlat bo'lganligi va inson huquqlari amal qilayotgan davlat bo'lganligiga
bir dalil bo'ladi agar shaxsan men qaytib borsam yoki boshqa siyosiy deylik muxoliflar qaytib borsa. Shu bilan bu yerda o'sha konstitutsion normalar asosida hukumat bilan deylik o'sha qonun va huquqlar asosida raqobat bo'lish kerak. Hech qanday buzg'unchilik harakatlari yoki bo'lmasa hukumatni larzaga soladigan, xalqning tinchligini buzadigan faoliyatlar bo'lmaydi. Shaxsan mening bunday faoliyat niyatim yo'q. Tinch bir taraqqiyparvar muxolif sifatida qaytmoqchiman. Akmaljon, demak, Andijoniy yana hozir biz bilan aloqada. Akmal, mana siz qanday holatda qaytib borgan bo'lardingiz? Ya'ni siz qanday huquqiy asos yoki qanday kafolat istaysiz O'zbekistonga qaytib borish uchun? Men O'zbekistonga qaytib borish uchun hozir aytaylik 10 yilcha tashqarida bir Rossiyada, Ukrainada, Finlandiyada yashayotgan bo'lsam, xuddi shunday bir erkinlik berilishini xohlayman. Ya'ni O'zbekistonda oddiy erkinlik ham yo'q. Aytaylik farzandlarimizni o'zimiz xohlaganda tarbiyalab o'zimiz xohlaganda kiyintira olmaymiz, o'zimiz xohlagan bilimni bera olmaymiz. Lekin mana hozir O'zbekistonda o'zgarishlar bo'layapti, ya'ni yangi prezident Shavkat Mirziyoyev davrida. Demak, juda ko'plab masalalarda o'zgarishlar hozir kechmoqda O'zbekistonda kun sayin. O'zgarishlar bo'layapti, bunga qo'llab-quvvatlayman, lekin bu markaziy joylarda xolos. Qishloq joylarga chiqadigan bo'lsangiz, eski sistema ishlayapti, Karim davridagi sistema. Aytaylik o'zimiz oilalar bilan bo'layotgan bir holatlarni olib ko'radigan bo'lsak, oddiy uchastkavoy belisa bilan, ya'ni nozir bilan borib turib bitta o'shandan bildirishnoma olish uchun bir 15 kun vaqt ketdi. Oddiy narsa. Lekin bu boshqa bir mavzu. Ya'ni sizning qaytishingizga hozir 244-chi modda bilan ochilgan ayblov asosiy to'g'anoq bo'lib turibdi, to'g'rimi? 244 ham yo'q, aytaylik qaytishim ham mumkin edi. Men qaytsam bir men o'zimni aybsizligimga ishonaman, men oqlanib chiqaman. Lekin O'zbekistonga qaytadigan bo'lsangiz va aybsizligingizga ishonsangiz, buni isbotlab berishga ko'zingiz yetadimi O'zbekiston mahkamalarida? Yetadi, lekin yana davomli yashash holatimda, aytaylik Andijonga borib turib qishloq joyda yashaydigan bo'lsam, yana o'zimni huquqimni talab qilganim uchun yana ustimdan bir qandaydir bir jinoiy ish ochib yana qamashib yuboradi. Xuddi shu holat uchun kelmaydi meni hozir. Namoz aka, mana siz demak siyosiy muxolifatchi sifatida O'zbekistonga boradigan bo'lsangiz, demak nima taklif eta olasiz? Uzoq yillar xorijda yashadingiz, lekin shunga qaramasdan doimiy yashashga qaytish niyatingiz bormi vatanga va nima taklif qilgan bo'lardingiz? Ya'ni qo'shadigan hissangiz nimadan iborat bo'ladi? Chunki bugun ko'rib turibsiz, aksar holatlarda sarmoyador xorijda yashayotgan o'zbekistonliklar puldorlarni qaytishga birinchi o'rinda intilishmoqda. Mana siz demak, sobiq siyosiy muxolifatchi sifatida nima taklif qila olasiz? Men sobiq emasman, hozir ham siyosiy muxolifatchiman. To'g'ri aytyapsiz, iqtisodiy imkonlari katta bo'lgan kishilarning muhojiratda qaytishi ham juda muhim. Shu bilan birga siyosiy muxoliflarning qaytishi ham mumkin. Nega? Chunki O'zbekistonda aslida prezident Mirziyoyev davlat ishlamaydi deb butun davlatning strukturalarini, hatto g'oyasini, hatto konstitutsiyaning ham o'zgartirishlar kiritishini taklif etdi prezidentning o'zi. Demak, juda katta ijtimoiy siyosiy islohotlar o'tkazilishi kerak. Bu yerda shaxsan men muxolifat sifatida, muxolif siyosatchi sifatida o'zimning takliflarimni aytganman. Mafkura sohasida qanday islohotlar qilinishi kerak? Siyosiy islohotlar mana hali boshlangani yo'q. Qanday qilinish kerak? Iqtisodiy islohotlar boshlandi, lekin hali juda katta bir taraqqiyot qilib natijasini bergani yo'q. Din sohasida islohotlar, maktab sohasida, inson huquqlarini, ya'ni umumiy agar aytadigan bo'lsak, qanday qilsak bir mana xalqimiz musulmon, shu musulmon qadriyatlarga ko'ra birinchi qanday qilib fuqaroviy jamiyat quramiz, ikkinchisi qanday qilib huquqiy davlat quramiz. Mana asosiy ikki maqsad, biz bu yerda o'z hissamizni qo'shamiz. Chunki siyosiy raqobat bo'lmasa, hukumatning o'zi yolg'iz bo'lsa, u o'zining faqat siyosatini olib boradi va u o'zining siyosatining natijalarini bila olmaydi. Chunki xalqning o'zi siyosiy faol bo'lmasa, muxolifat buni agar o'zining fikrini aytib, tanqidlarini va takliflarini aytmasa, hukumat bir tomonlama siyosat olib borgan bo'lib qoladi. Ya'ni raqobatsiz hech narsa rivojlanish bo'lmaydi, ayniqsa bugungi kunlarda, bugungi zamonda. Siz demak, islohotlar boshlangani, lekin nihoyasiga yetmaganini aytib o'tdingiz birinchi sohalarda, lekin 1,5 yillik muddat bu juda qisqa vaqt emasmi? Ya'ni 25 yillik ahvolni o'nglash uchun qisqa vaqt, to'g'ri aytasiz,
lekin ya'ni hozir Shavkat Mirziyoyev mana bu MXH masalasi deylik bugun mana hal qilindi emasu, man davlat xavfsizlik xizmati deb o'zgartirildi, chunki MXH qora davlat edi, ikkinchi orqa planda turgan asosiy deylik noqonuniy ishlar qilgan qo'sh tirnoqchida ikkinchi davlat edi. Bu masala ancha hal bo'ldi, ya'ni Mirziyoyev hozir markazlashgan hukumatning juda katta salohiyatlarga ega bo'lgan rahbari, prezidenti, ya'ni islohotlarni o'tkazishga qodir holga keldi va bundan keyin buni jadallashtirish kerak. Nega? Chunki agar islohotlar kechikadigan bo'lsa, hozirgi iqtisodiy tang ahvolda ijtimoiy tanglik ham ko'payib boraveradi. Ijtimoiy tanglik. Namoz aka, lekin prezidentning o'ta qudratli bo'lib ketishi bu yana qandaydir avtokratik holatni yuzaga keltirish ehtimolini paydo qilmaydimi? Paydo qiladi. Shuning uchun ham muxolifat qaytish kerakki, ya'ni bu yerda bir muvozanat ketirsin siyosiy hayotga, ijtimoiy hayotga. Aynan shuning uchun ham muxolifatning qaytishi bugun dolzarbdir. Va men prezident buni tushunadi deb o'ylayman. Mana bu oxirgi chiqishlaridan qarang, prezidentning Buxoroda bergan bayonoti, odamlarni uyg'otishimiz kerak degan bayonoti juda muhim bir siyosiy bayonotdir. Odamlar uyg'onsa, ular siyosiy masalaga ham aralashadi, iqtisodiy masalaga ham o'z faolligini ko'rsatadi. Shuning uchun ham ko'p jihatdan hozir muxolifatni qaytishi O'zbekistonga foydali. Birinchidan, siz aytayotgan o'sha avtokratik tizim qayta tiklanmasligi uchun, ikkinchidan, O'zbekistonda haqiqatdan ham fuqaroviy va huquqiy davlat taraf qadam qo'yish uchun, uchinchidan, O'zbekistonning ham ichki ham tashqarida, men aytdim, obro'yining tiklanishi uchun. Ya'ni biz uzoq vaqt karim davomida O'zbekiston ham ichkaridan tashqaridan diktatorlik deb tanqid qilindi. Men shaxsan bundan keyin buni eshitishni istamayman. O'zbekiston endi ko'proq erkin, shu mustaqil va huquqiy davlat degan gapni O'zbekistonga shunday baho berilishi kerak. Shuning uchun ham biz qaytishimiz kerak deb o'ylayman. Demak, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib qolmoqda. Akmaljon, mana siz qaytishingiz uchun umuman nima istayapsiz hozir, aynan o'z holatingizda? Men o'z holatimda ozgina vaqt istayman, chunki hozirgi kunda hukumat yangi bir qarorlar, qonunlar chiqarayotgani bilan unga jamiyat tayyor emas. 25 yillik davrdagi odamlarni, bir amaldorlar shunday holatga olib keldiki, o'sha sistema ishlayapti pastda, quyida. Aytaylik, Toshkentda aytilgan gaplar Andijonga yetib borgani yo'q. Hozir yangi bir hokimni olib kelib o'rnatsa, u ham xuddi mana Farg'onani hokimini ko'rdik-ku, xalqni qanday qilib cho'kdi. Xuddi shu narsa, u ishlayapti, u sistema ishlayapti. Xuddi shuni, agarda bir hozirgi kunda men qaytadigan bo'lsam, o'sha sistemani qurboni bo'laman, xolos. O'shanga qarshi chiqdim. Namoz aka, mana siz qachon va qanday sharoitda qaytishingiz mumkin? Men vizani kutyapman. Men Norvegiya fuqarosiman. Viza berilishi bilan men darhol qaytaman. Akmaljonning fikrlariga qo'shilaman. Muammolar bor, lekin biz muammolardan cho'chimasligimiz kerak. Dadil O'zbekistonga kirib borishimiz kerak. Agar siz Norvegiya fuqaro sifatida siyosiy muxolifatchi bo'la olasizmi yoki O'zbekiston fuqaroligingizni tiklashni istaysizmi? Albatta tiklashni istayman. Borishim bilan birinchi arzam bu masalada bo'ladi. Men o'zbekistonlikman, o'zbekman, millatimning farzandiman. Men noilaj Norvegiya fuqarosi bo'lganman va borishim bilan o'sha fuqaroligim tiklashini va eng muhimi o'sha O'zbekistonda hozirgi mana bu islohotlarga hamohang ravishda bir muxolif siyosatchi, bir muxolif harakat, bir muxolif gazeta, bir muxolif televideniye, bular asta-sekinlik bilan yo'lga qo'yilish kerak. Hatto shu xabarning o'zining, masalan deylik, men boradigan bo'lsam yoki mening darajamdagi bir siyosiy muxolif boradigan bo'lsa, O'zbekiston uchun juda katta musbat bir xabar va hol bo'ladi. Biz, men masalan faqatgina o'zimni o'ylayotganim yo'q, borib turib muxolifat qilay deb o'ylayotganim yo'q. Men ayni paytda davlatimning, xalqimning o'sha obro'yisini ham o'ylayapman. Ya'ni O'zbekiston huquqiy davlat bo'libdi, erkin davlat bo'libdi degan, ya'ni qisman bo'lsa ham hozir shu odimni, shu qadamni otishimiz kerak. Shuning uchun men hukumatga, ya'ni prezident Mirziyoyevga yana murojaat qilaman, Anqara elchisiga murojaat qilaman. Menga zudlik bilan vizani bering, men O'zbekistonga borishga tayyorman. Rahmat. Demak, bugungi mavzumiz O'zbekistonga borsam meni qamashmaydimi yoki umuman kirishadimi va qaytib borsam mening xavfsizligim uchun qanday huquqiy kafolatlar bor degan masalaga bag'ishlandi. Bu borada, demak, siyosiy muxolifatchi Namoz Normumun hamda Avropadan boshpana topgan andijonlik Akmal Andijoniy ishtirok etdilar va o'z fikr mulohazalarini bildirdilar. Demak, siz bu borada qanday o'ylaysiz? Bugun minglab o'zbekistonliklar turli sabablar bilan chetga chiqib ketishgan va ularning ko'pchiligi
endilik O'zbekistonga qaytishdan qo'rqib turishadi va qaytayotganlari ham ulkan xavotir bilan borayotganlarini bildirishadi. Ayrim borganlar esa mana Toshkentda ushlangan va ustidan jinoiy ish ochilgan holatlar bor. Siz O'zbekistonga borishdan qo'rqasizmi? Qanday xavotiringiz bor va bu xavotir va qo'rquvlaringiz qanchalik qonunlarga asoslanadi? Ya'ni qandaydir qonunni buzganman deb bilasizmi? Va siz O'zbekistonga boradigan bo'lsangiz, vatanga qanday foydangiz tegadi? Bu boradagi fikr va mulohazalaringizni BBC O'zbekni xizmatining, demak, Facebook sahifasida qoldirishingiz mumkin. Shuningdek, ok.ru ning BBC O'zbek sahifasida va YouTube'dagi kanalimizda ham tomosha qilib o'z fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Demak, BBC O'zbek xizmatining Facebook'dagi jonli bahsini bugun men Rustam Qobil olib bordim. Xayr, salomat bo'ling.